Mana sizlarda ham bormi sinfdoshlar, do'stlar gruppasiga yozmaydigan o'rtoqlaring bormi? Nimaga, nimani isbotlamoqchi bo'lishadi ana shu bolalar? E, odam taftini odam oladi. Kirib yangiliklar, salom alik qilib turavering. O'zingiz ham xursand qiladi, xursand bo'lasiz, badilar ham xursand bo'ladi, maza qilasiz. Nimani isbotlamoqchi bo'lasizki, Telegramga kirasiz, kirasiz, bu gruppaga kirmaysizda. Yo kimsiz o'sha, o'zingiz ayting, kimsiz? E, baribir oshga borasiz, choyxonama choyxonaga borasiz. Oqibat yaxshi, yomon emas. Yo'q, bir-birimizga oqibatli bo'lganimiz, haligi hol ahvol so'rab yurganimiz yaxshi-ku. Ana Telegram gruppaga yozmaganingiz orqasidan bir hayotingiz zo'r bo'lib ketsa ham maylida. Bu plyusga o'zgarib, вообще minalar bo'lib ketsangiz ham maylida. O'chasi постоянно pul so'rasa, pulingiz yo'q bo'ladi-yu. Bir tiyin ham pul yo'q bo'ladi-yu. E, aytmoqchi bo'lganim, yozib turavering, vaqt tez o'tyapti. Oqibatimizga ko'z tegmasin. Gruppadagilardan salom sizga. Baribir siz ham o'rningiz boshqada. Sog' bo'ling.